Abu Sag'iyga ketyapti mana yuk. Vrachka bilan. Tepalikdan chiqa olamizmi yo'qmi? Ko'ramiz. Inshaalloh chiqib ketyapmiz. Skeletdan. Guppa guppa pag'a pag'a qor yog'yapti. Ketdi endi. Mana Xudo xolisa chiqib ketyapmiz tepalikka qarab. Yo'limiz. Damas legendaligini isbotlaymiz. Orqa to'la yuk. Avvalambor Alloh. Xudo xolisa uyaltirib qo'ymaydi. Chiqib ketamiz. 82 odam ko'rdi. Tepalikni avjiga chiqdik. Bismillah. Bizni uddaladik. Jiyan bilan. Qo'yaverasizlar endi bu yog'ini. Ha. Ketdi bu yog'i. Xullas, Damas legenda, boshqa gap yo'q.